Assalomu alaykum obunachilar, yaxshimisizlar, yaxshi yuribsizlarmi? Kanalda yangilar bo'lsa obuna bo'lib qo'yamiz, bir like bosib ketamiz. Kimga akva oyna, akva eshik kerak bo'lsa, pastda telefon nomerlarini qoldiramiz. Adres Qirg'izobodda. Kelishilgan narxda ishlab beramiz. Yana 4 klientimizni yana Unico Plus'dan ishlab turibmiz. Klientning xohishiga qarab. Ichki tashqi золотой dan. Ertaga yana Xudo xolasa установка ga chiqaramiz. Alloh buyursa listlarni kesamiz. Kimga akva oyna, akva eshik kerak bo'lsa, telefonlashib kelaverasizlar. Xohlagan turlaringdagi profillardan ishlab beramiz. Har xil profillarimiz bor. O'zlaringiz kelib tanlab, shu profildan desanglar shundan ishlab beriladi kelishilgan narxda. Bir seli joy bo'ladigan bo'lsa, 6 oyna, 7 oyna bo'ladigan bo'lsa, подоконник ini подарка etib o'zlarimiz ichida qurib beramiz, chiroylatib. O'zlaringiz ko'rib, tekshirib natib olasizlar. Oyna 100% garantiya beriladi. Yana bir klientimiz yine Lider Plus'dan ham ishlab qo'yibmiz yine 5 oyna. Listlarimiz ham keldi yine. List kesib berish xizmatlarimiz ham bor. Oqdan, yod, синий hammasidan bor. Подоконник dan ham har xil turidan keldi yine, размер laridan bor. Eshiklari сетка xizmatlarimiz ham bor. Oynalarda 100% metallari bor. O'zlaringiz uchun o'zlaringiz tekshirib olsanglar bo'ladi. Instagramda, YouTube'da hammasini ko'p qo'yibman videolarni. Bunga qo'ydi, bunga qo'ymadi demaysizlar. Bir qator ko'rib olasizlar o'zlaringiz uchun tekshirib. Hozir yana bir ikkisini qo'yib ko'rsataman. Endi kelgan vaqti o'zlaringiz uchun tekshirib olasizlar-da. Yine ko'p odam o'ylaydi, plastikka yopishmaydi deb. Plastikda metal bo'ladigan bo'lsa, 100% yopishadi. Metal yo'q bo'lsa, lekin yopishmaydi yine. Ha, tekshirib olaverasizlar. Hamma joyida bor yine. Yo'q yerini o'zi yo'q yine. Ko'rib olaverasizlar. Yine bu oq oynamiz, bu yine ichki tashqilardan ham sinab beraveramiz yine. Yine. Sirtidan sinasak ham bo'ladi. Yine Unico Plus'dan. Yine. Hammasida bor. Yine. O'zlaringiz uchun o'zlaringiz tekshirib olaverasizlar. Pastda telefon nomerlarini qoldiramiz. Kelishilgan narxda ishlab beramiz. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, akva oyna, akva eshik kerak bo'lsa, pastda telefon nomerlarini qoldiramiz. Telefonlashib kelaverasizlar.